Ko'r passasini bir marta yo'qotadi degan gap bor, u bo'lmagan gap ekan. Ko'rda dars yo'qotadi, mana ko'r. Men Furqat yoshim 35 da asab tizimi, miya to'qimalari kamida 65 ga kirdi. 2 kishini o'rtasiga tushib, hayotim qorayib ketdi. Insondan yaxshilik qoladi deb bilardim. Bir kun bir tanishim keldi, oshnangizga ayting, bitta telefon bersin dedi. Endi oshnam telefon sotadi. 15 kunda oyligim chiqadi deganiga berdi. 15 kunga qolmasdan jag'i boylandi. Bandalik joy jannatda bo'lsin, telefon pulini o'zim to'ladim. O'zimni jiyanim boshini oldi, yaqinda aytdiki, "Oka" dedi, "Ayting, siz sinfdoshingiz ekan, dokument qilib bersin" dedi. Endi ishlab turgan bola, berib yuborar dedim. Dokumentini qilib ber desam, qilib berdi. Mo'shani sotib qimorga yutqazdi. O'zi sinfdoshlar yig'ilish qilsa, oshga bora olmay qoldim. Men borsam, oshdan bormaydi, oshdan borsam men bormayapman. Sinfdoshlar Telegram gruppasidan ham chiqib ketdim. Bu narsalar-ku mayli, dunyo matohi. 6 oy oldin bitta qarindoshimizga kuyovni maqtab, boshim balodan chiqmay qoldi. Men bilgan bola aqli hushi joyida, kattani hurmat, kichikni izzat qilgan, yaxshi odamlarning bolasi yaxshi deysiz, yaxshini yaxshi deysiz. Gumbara qas to'y o'tdi. 6 oy kelin kuyov tippa-tinch yashagan paytda meni bir marta eslamagan shu qudalar, bu 2 yosh chiqish olmasdan ajrashadigan bo'lgan paytda eng iflos, pastkash, jirkanch odam men bo'ldim. Filmsiz telefon qiladimi, sen maqtaganding, kuyov yaxshi deganding deb shu umrimni yedi-da. Xuddiki men bu ikkalasini sochidan ushlab, chimildiqqa men tiqqanman. To'y kuni farishtadek odam edim. Mana janjaldan keyin shayton meni oldimda oppoq bo'ldi-da. Erinmasdan kamerachini oldiga borib, to'y diskidan men tushgan joydan kestirib ketdi. Nafrat qarang kuchliligini. Meni bittagina aybim ikki tarafni tanaganim bo'ldi. Butun dunyoga tippa-tik maslahatim aslo birovga qaytaraman, aslo zinhor birovga maqtamang. Ulovni erkalasangiz to'y ketishadi, maqtalgan qiz to'y kuni o'siradi.